Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy xabarlar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. Prezident Shavkat Mirziyoyev Orol dengizining qurigan joyiga borib vaziyatni ko'rdi. Shavkat Mirziyoyev 2018-yilda Mo'ynoqqa tashrifi chog'ida olimlar bilan maslahatlashib, u yerda sho'rga chidamli o'simliklar ekish vazifasini belgilagan edi. Bugun davlatimiz rahbariga shu borada qilingan ishlar haqida axborot berildi. Ekologlar va o'rmon xo'jaligi mutaxassislari bilan suhbat bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'istonning Taxtako'pir tumanidagi Betov ovulida obod qishloq dasturi asosida qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirilgach, ovul qiyofasi o'zgardi. Davlat rahbari bu yerdagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi, aholi bilan muloqot qildi. Hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari bilan ham muloqotda bo'ldi. Ular mahallalardagi muammolarni hal etish, bandlikni ta'minlash borasidagi takliflarini bildirdi. Prezidentimiz shu yerda jurnalistlar bilan ham suhbatlashdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Shomanay tumanidagi Shomanay Ecotex korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. 2020-yilda ishga tushirilgan ushbu korxona 7000 tonnadan ziyod ip kalava tayyorlash quvvatiga ega. Mazkur korxona aholi, ayniqsa xotin-qizlarni doimiy ish bilan ta'minlashda muhim bo'ldi. Bu yerda 500 ta ish o'rni tashkil etilgan. Davlatimiz rahbari ishlab chiqarish jarayoni va mahsulotlarni ko'zdan kechirdi. Ishchilar bilan suhbatlashdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'istonga tashrifining ikkinchi kunida Birniy tumanida quvvati 100 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasini qurilishiga tamal toshi qo'ydi. Tamal toshidagi kapsulada prezidentimiz maktubi joylashtirilgan. Yillik quvvati 360 million kilovatt soat bo'lgan ushbu loyiha 108 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobiga amalga oshiriladi. Stansiya ishga tushgach 110 ming xonadonni qo'shimcha elektr energiyasi bilan ta'minlash mumkin bo'ladi. Prezident Birniy tumanida o'tkazilgan uchrashuvda Birniy tumanining juda katta o'sishiga, o'zgarishiga zamini bor deya ta'kidladi. Bugun tamal toshi qo'yotgan loyiha ishga tushsa 110 ming xonadonni qo'shimcha elektr energiya bilan kafolatli ta'minlash mumkin. 110 ming. Bundaqa stansiyalarda 3-4 tasini Birniyning o'zida kelajakda qursak, bo'ladi qursa. Umuman mana shu tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, O'zbekistonda eng mutaddil shamol doimiy bo'layotgan hudud qayer desa, Beruniy deb chet eldagi hamkorlarimiz buni aytdi. Shuning uchun bekorga aytmayapman, Beruniyning kelajagi juda katta o'sishga, o'zgarishga albatta zamini bor, lekin biz shuni aql bilan, ilm bilan hozirgi dunyodagi raqobat rivojlantirish nuqtai nazaridan zamonaviy texnologiyalarni Beruniyga ham olib kelayotgan vaqt soati keldi. Shuningdek, prezidentimiz kelgusi 5 yilda 2,5 mingta yangi korxonalar hisobiga Qoraqalpog'istonda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini 2 barobar ko'tarmoqchimiz deya aytib o'tdi. Kelgusi 5 yilda yangi 2,5 mingta korxonalar hisobiga sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish Qoraqalpog'istonda 2 barobarga ko'tarmoqchimiz. Bu raqamni aytish oson, lekin albatta buni bekorga yozganim yo'q, qo'limizda qalam olib hisob-kitob qilganmiz. Lekin buni qilsa bo'ladi. Tasavvur qilinglar, agar biz 2 barobar sanoat ko'paytirsak, faqat sanoat, odamlar daromadi qancha oshadi? Kim ishlaydi? Yoshlarimiz ishlaydi, xalqimiz ishlaydi. Mana shunga albatta sabr bilan, toqat bilan mana shunday marralarga erishishimiz kerak. Prezidentimiz Beruniy tumaniga tashrifidan so'ng Nukus shahrida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, mahallalar hayoti va korxonalar faoliyati bilan tanishish maqsadida Nukusdagi Chimboy guzari mahallasida oqsoqollar bilan samimiy suhbat qurdi. Tafsilotlar bilan dasturlarimiz davomida to'liq tanishtirib boramiz. Ellikqal'a tumanida chorvachilikni va omoqda yem ishlab chiqarishni rivojlantirish masalalari yuzasidan seminar o'tkazildi. Seminarda O'zbekiston Respublikasi Ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi raisi Bahrom Sharipov va O'zbekiston Respublikasi Yaylov xo'jaligini rivojlantirish raisi Erkin Hayitov, O'zbekiston Respublikasi Yaylov xo'jaligi uyushmasining boshqarma boshlig'i Olim Yusupov hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Qorako'l uyushmasi raisi Azamat Utemuratov
va tuman qishloq xo'jaligi bo'limi rahbarlari, chorvachilik yo'nalishida faoliyat yuritib kelayotgan fermer xo'jaligi rahbarlari ishtirok qilishdi. Unda mamlakatimizda chorvachilik va qorako'lchilikni rivojlantirish tarmoqda kuzatilayotgan yangiliklar va o'zgarishlar haqida seminar ishtirokchilariga ma'lumot va tushunchalar berdilar. Seminarda Liqala tumanida yangidan qurilayotgan Bo'ston Realty mas'uliyati cheklangan jamiyatida donador omoqda yem ishlab chiqarish va bo'rdoqchilik korxonasi loyihalari bilan tanishtirildi. Ma'lumot uchun ushbu omoqda yem ishlab chiqarish korxonasining loyiha qiymati 528 ming dollarni tashkil qiladi. Ishlab chiqarishi esa yillik quvvati 10 ming tonna, ya'ni soatiga 3 tonnani tashkil qiladi. Loyiha ishga tushirilishi natijasida aholi bandligi ham ta'minlanadi. Doimiy 5 nafar, mavsumiy 15 nafar, jami 20 nafar aholi bandligi ta'minlanadi. Bo'rdoqchilik kompleksi loyihasi esa 166 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. Seminar ishtirokchilari ushbu kompleks ishga tushirilgandan keyin amalga oshiriladigan ishlar, yillik ish rejalari bilan ham yaqindan tanishtirildi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, Qoraqalpog'iston Respublikasida chorvachilik bo'yicha 11 ta yirik loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilgan bo'lib, shundan 2-tasi omoqda yem ishlab chiqarishga mo'ljallangan loyihadir. Seminar davomida chorvachilik yo'nalishi bo'yicha yirik ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan fermer xo'jaliklarining faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolar ham o'rganildi. Bir qator takliflar bildirilib, fikr almashildi. Seminar yakunlangandan so'ng ishtirokchilar yurtimizni yashil makonga aylantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlarga o'z hissalarini qo'shish maqsadida O'zbek ipak sanoat uyushmasiga qarashli Boston Silk mas'uliyati cheklangan jamiyatida tashkil qilingan toksorga yaxshi niyatlar bilan tut ko'chatlarini ekishdi. Amalga oshirilayotgan bu islohotlar mamlakatimizning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga va albatta xalq farovonligini ta'minlashga xizmat qiladi degan umiddamiz. Dasturimiz davom etadi. Kuni kecha Liqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 61 sonli informatika va axborot texnologiyalarini chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktabda tumandagi umumiy o'rta ta'lim maktablari o'qituvchilari uchun xalqaro tadqiqotlarning ta'lim sifatini oshirishdagi o'rni mavzusida seminar o'tkazildi. O'tkazilgan seminar tafsilotlari bilan batafsil navbatdagi lavhamizda tanishasiz. Kuni kecha Liqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli tuman markazi Bo'ston shahrida joylashgan 61 sonli informatika va axborot texnologiyalarini chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktabda tumandagi deyarli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablari o'qituvchilari uchun xalqaro tadqiqotlarning ta'lim sifatini oshirishdagi o'rni mavzusida seminar o'tkazildi. Seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq ta'limi vazirligi metodistlari ishtirok qilib, xalqaro tadqiqotlarning ta'lim sifatini oshirishdagi o'rni haqida o'qituvchilarga tushuntirish berdilar. Ma'lumot uchun Vazirlar Mahkamasining xalq ta'limi tizimida ta'lim sifatini baholash sohasidagi xalqaro tadqiqotlarni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida Pearls, Teams, PISA va Thales xalqaro tadqiqotlarni O'zbekistonda joriy etilishi belgilab qo'yilgan bo'lib, mazkur tadqiqotlarni joriy etish maqsadida ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzurida ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tashkil etilgan. Mazkur xalqaro baholash dasturlari va ular doirasidagi tadqiqotlar iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti va ta'lim sohasidagi yutuqlarni baholash xalqaro assotsiatsiyasi tomonidan muayyan davriylik asosida dunyo mamlakatlari bilan hamkorlikda tashkil etiladi. Seminar davomida shundan kelib chiqqan holda xalqaro tadqiqotlar tajribasi sinov jarayonlari tumanimizdagi tasodifiy tanlab olingan ta'lim muassasalarda 2022 yil 1 martdan 15 aprelgacha bo'lgan muddat oralig'ida raqamli model asosida o'tkazilishi belgilangan bo'lib, unda tanlangan maktablarning Teams xalqaro baholash dasturi bo'yicha 4 va 8 sinf o'quvchilarining matematika va tabiiy fanlar bo'yicha egallagan bilim darajasi va sifatini solishtirish hamda milliy ta'lim tizimidagi farqlarni aniqlash bilan bir qatorda qo'shimcha ravishda maktablarda matematika va tabiiy fanlar bo'yicha
berilayotgan ta'lim mazmuni, o'quv jarayoni, ta'lim muassasasining imkoniyatlari, o'qituvchilar salohiyati, o'quvchilarning oilalari bilan bog'liq omillari o'rganilishi haqida aytib o'tildi. Ushbu PISA va TIMSS tadqiqotlarini ularning ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida o'quvchilarning matematik savodxonligini baholashining inobatga olinsa, respublikamizda matematika sohasini rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlarga ham hamnafas bo'ladi deb aytish mumkin. Aynan shuning uchun ham seminar ishtirokchilariga O'zbekiston TIMSS va boshqa xalqaro tadqiqotlarda qatnashish orqali rivojlangan mamlakatlar tajribalarini O'zbekiston ta'lim tizimida qo'llash, o'z natijalarini boshqa davlatlar natijalari bilan qiyosiy taqqoslash imkoniyatlariga ega bo'lishi va tadqiqotning har 4 yillik davriyligida uzluksiz ravishda ishtirok etish global miqyosda mamlakatimiz ta'lim tizimini samaradorligini kuzatib borish imkonini berishi haqida to'liq tushuncha berildi. Darhaqiqat ushbu dasturlar O'zbekiston Respublikasi milliy baholash tizimini takomillashtirish, kompetensiyaviy baholash tizimini joriy qilish orqali ta'lim sifatini oshirishga xizmat qiladi. Bu bo'yicha tumandagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar bo'yicha ham alohida vazifalar belgilab olindi. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 23-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tumandagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida faoliyat yuritib kelayotgan amaliyotchi psixologlar uchun o'quv amaliy seminari bo'lib o'tdi. Tanglik holatini aniqlash va stress mavzusida o'tkazilgan seminar samarali tarzda o'tkazilib, unda maktabda amaliyotchi psixologlar o'zaro fikr almashdi. Seminar davomida ishtirokchilarga qilchinoq olib qoralar yig'inida joylashgan 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi hamda 53-chi 23-sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarining psixologlari mavzu yuzasidan mashg'ulotlar o'tib berishdi. Unda o'quvchining tanglik holatini aniqlashda va stressning oldini olish va olib chiqishda yaxshi samara beruvchi metodik qo'llanmalar va psixolog mashg'ulotlar o'rgatilib, maktabda har bir o'quvchi bilan bu mavzu yuzasidan ko'plab ishlar amalga oshirilishi va bolalarga bu holatda psixolog yordam berishi lozimligi ta'kidlandi. Chunki o'quvchi oilaviy sharoitda yoki do'stlari o'rtasida ko'proq esa oilaviy muhitdagi kelishmovchiliklar va sharoitlar orqali tanglik holatiga tushib qolishi yoki bunday paytda unga hech qanday yordam berilmasa, stress holatga tushib qolishi mumkin. Shu sababdan ham maktab psixologi bu borada o'quvchilar bilan ko'proq suhbatda bo'lib, ular bilan turli xil metodik qo'llanmalardan va psixolog mashg'ulotlar o'tkazib, yoshlarni bu holatdan olib chiqishga yordam berishi mumkin. Mavzu yuzasidan psixologlar tomonidan ko'plab misollar keltirilib, bu bo'yicha fikr va mulohazalar o'tkazildi. Shuningdek, mavzu yuzasidan 23-sonli maktab psixologi Shodiya Matchanova tanglik holatidagi bolalarni aniqlash mavzusida ma'ruza qildi. 2-sonli maktab psixologi Yulduz Masharipova stressni yengillashtiruvchi nafas mashqlarini o'rgatdi. 3-sonli maktab psixologlari Barno Hajiboyeva va Muhabbat Baltaboyeva kayfiyat va harflar so'zlaydi metodikasini, 53-sonli maktab psixologi Xolisxon Masharipova pozitiv fikrlashni o'rgatuvchi baxtli kelish metodikasini, 5-sonli maktab psixologi Gulmira Masharipova diqqatni jamlash metodikasi va 4-sonli maktab psixologi Dilafruz Rajabboyeva xayr stress deb nomlangan psixolog mashqlar bilan tanishtirdilar. O'tkazilgan metodiklar orqali ishtirokchilar stress va tanglik holatini bartaraf etish bo'yicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'ldilar. Bunday o'quv seminarlarining o'tkazilishi albatta maktab amaliyotchi psixologlarining ish faoliyatida o'z samarasini beradi degan umiddaman. Sudlar tomonidan odil sudlov borasidagi faoliyatini amalga oshirishga ko'maklashuvchi normalar milliy qonunchiligimizda o'z aksini topgan bo'lib, inson, uning huquq va erkinliklari samarali himoya qilinishi kafolatlangan. Jinoyat kodeksining 73-moddasida jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilish normasi o'z aksini topgan. Mazkur qonun talablariga ko'ra, jazodan ozod qilish yoki yengilrog'i bilan almashtirish o'rnatilgan tartib qoida talablarini bajargan va mehnatga halol munosabatda bo'lgan hamda jazoning belgilangan qismini o'tagan mahkumga nisbatan qo'llaniladi. Bu borada Ellikqal'a tumani jinoyat sudi tomonidan salmoqli ishlar amalga oshirilganini alohida ta'kidlash joiz. Joriy yilning 14-fevral kuni Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi propatsiya guruhi binosida jinoyat ishlari bo'yicha Ellikqal'a tumani sudi raisi Urazbay Mavlenov raisligida o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi propatsiya bo'limining taqdimnomalari ko'rib chiqildi.
Taqdimnomada Iliqala tumani propatsiya guruhi hisobda turgan va shu kunga qadar sodir qilgan jinoyatlar uchun jazo muddatini o'tab kelgan hamda qonunlarda belgilangan muddatlarning muayyan qismini o'tagan mahkumlar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazodan shartli ravishda ozod qilinishi so'ralgan. Tuman ichki ishlar organlari mutasaddilari ushbu shaxslar jazoni o'tashda o'rnatilgan tartib-qoida talablarini bajargani va mehnatga halol munosabatda bo'lganini ta'kidladi. Sud majlisida ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni ijro etish guruhi hisobida turgan bir guruh mahkumlar qilgan jinoyatlarning oqibatlarini tushunib yetganliklarini, chin ko'ngildan pushaymonliklarini bildirib, kechirim so'rashdi va bundan keyingi hayotlari davomida bunday ishlarga qo'l urmaslikka va'da berishdi. Sud tomonidan mahkumlarga berilgan taqdimnomalar ko'rib chiqilib, ularning ilgari qilgan xatti-harakatidan pushaymon bo'lib, to'g'ri xulosa chiqargani va belgilangan jazo muddatini o'tash davrida o'rnatilgan tartib-qoidalarga doimiy ravishda rioya etib, mehnatga halol munosabatda bo'lganliklarini hisobga olinib, tegishli taqdimnomalar qanoatlantirildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan mahkumlar jazo muddatining o'tarmagan qismidan shartli ravishda ozod qilindi. Sud tomonidan mahkumlarga jazoni o'tashda muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinib, jazoning o'tarmagan qismi mobaynida qasddan yangi jinoyat sodir etgan taqdirda sud Jinoyat kodeksining 60-moddasida nazarda tutilgan qoidalarga muvofiq jazo tayinlanishini tushuntirildi. O'lkamizga bahor faslining kirib kelishiga sanoqli kunlar qoldi. Uyg'onish, yasharish, yangilanish fasliga munosib tayyorgarlik ko'rish maqsadida yurtimiz ahli o'zi yashayotgan hududni, mahallani, ko'chani va albatta uy atroflarini obodonlashtirish, ko'chat ekish ishlarini boshlab yuborishdi. Xususan bizlar ham ijodiy jamoamiz bilan birgalikda bu ishlardan chetda qolmagan holda telekanalimizning yangi binosida ETV bog'ini yaratdik. Yurtimizni yashil makonga aylantirish maqsadida prezidentimiz tomonidan yashil makon loyihasi ilgari surilib, ushbu loyiha doirasida har bir tuman va shaharlarda mevali va manzarali daraxt ko'chatlari hamda archa navlari ekib kelinmoqda. Iliqala tumanida ham bu ishlar yasharish, yangilanish fasli hisoblangan bahor fasli yaqinlashishi bilan tumandagi ko'cha va korxona tashkilotlar atrofiga, aholi esa o'zi yashayotgan xonadonlarga ham turli xildagi meva va manzarali daraxt ko'chatlarini ekib yurtimizni yashil makonga aylantirishga o'z hissalarini qo'shmoqda. Biz ham bunday tashabbusga ijodiy jamoamiz bilan birga kirishdik. Mana yurtimizda o'tkazilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ETV'ning yangi binosida ETV bog'i yaratilmoqda. Telekanalimizning yangi muhtasham binosi oldida ko'rkam bog' tashkil qilishda telekanalimiz rahbari va hamkorlikda biz bilan doimiy tarzda turli xil tadbirlarni tashkil qilib kelayotgan tuman faollari ham yaxshi niyatlar bilan archa navlarini ekishdi. Kun bo'yi yigitlarimiz charchashni bilmasdan yerlarni yaxshilab chopib, unga ishlov berishdi. O'g'itlar bilan boyitib birgalikda archa navlarini ekishdi. Telekanalimizning ijodiy va texnik xodimlari o'zlarining dala ishlaridagi mahoratlarini ham ushbu ko'chat ekish ishlarida ko'rsata olishdi. Ishlarini bo'lishgan holda hamjihatlikda bir-biriga yordam berib ishlangan ish albatta samarali bo'ladi. Yigitlarimizga xormang deya hamkasbimiz Hilola Fayzullayeva ham ularga yordam berishga kirishdi. Bu bog'ning yaratilishida ijodiy jamoamizning yigitlaridan tashqari Hilola Fayzullayeva ham ishtirok qilmoqda. Xormang xolaqa. Bor bo'ling Moqchehra, o'zingiz ham xormang. Mana biz bugun 19-20 fevral kunlari Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida butun mamlakatimizda aksiya bo'lib o'tdi. Bunda hamma obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlarini amalga oshirdi. Shu jumladan ijodiy jamoamiz bilan bugun biz ham mana shu ishni amalga oshiryapmiz. Mana Visek bilan birgalikda hozir mevali daraxt ekdik. Bilasizki, mana Iliqala tumani uzumchilikka ixtisoslashtirilgan. Mana shu loyihadan biz ham chetda qolmagan holda keyinchalik mana shu ETV bog'ida kichkina uzumzor ham barpo qilishni rejalashtirganmiz. Bu yerda ijodiy va texnik xodimlarimiz hozir jon kuydirib ishlashyapti. Shunday qilib kelgusida ushbu muhtasham binomiz atrofini ko'rkam bog'ga aylantirish niyatimiz ham bor. Demak, ETV telekanali bog'i hali bundan ham kengayadi. Bizda esa hozircha ana shular dasturlarimiz davomida yaxshi yangiliklar bilan ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.
Hammaga rahmat.